qo'llari kelsa-yu kelmasa bolam do'stlari kulsa-yu kulmasa bolam do'stlari kelsa-yu kelmasa bolam do'stlari kulsa-yu kulmasa bolam bir paytlar sochini to'zg'atgan shamol hovlida yursa-yu yurmasa bolam ko'nglim to'lmasa bolam mana qo'limda dur qizil yulduzing ordenni bolam deb bo'lmasa bolam mana qo'limda dur afg'on yulduzing ordenni bolam deb bo'lmasa bolam do'stlari kelsa-yu kelmasa bolam do'stlari kulsa-yu kulmasa bolam do'stlari kelsa-yu kelmasa bolam do'stlari kulsa-yu kulmasa bolam kelmasa bolam kulmasa bolam Tojiboyev Odiljon Sultonovich 1955-yilda Andijon shahrida tug'ilgan. Andijon shahar ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'limi tezkor vakili lavozimida xizmat qilgan. 1984-yil 24-fevralda Afg'oniston Respublikasi Hirot aeroportida bo'lgan jangda qahramonlarcha halok bo'lgan. Vafotidan so'ng Qizil Yulduz ordeni bilan taqdirlangan. Odiljon Afg'oniston Ichki ishlar vazirligi qoshidagi sobiq ittifoq Ichki ishlar vazirligining maxsus otryadida xizmat qildi. Dori tilini yaxshi bilgani uchun u yerda 1983-84 yillar orasida tarjimonlik bilan shug'ullandi. Xalqning urf-odatlarini o'rgandi. 30 dan ortiq jangovar operatsiyalarda 15 ga yaqin havo va quruqlikdagi janglarda qatnashdi. Qo'poruvchilarning 68 ta yashirin joylarini fosh etdi. Odiljon 1983-yilning sentyabrida Hirot yaqinidagi Chorburchak qishlog'ida joylashgan dushmanning katta qurol aslaha omborini qo'lga olish uchun tuzilgan guruhga rahbarlik qildi. 1984-yilning 24-fevralida Odilbek Tojiboyev mashinada ketayotib Hirot yaqinidagi dushman pistirmasiga duch keldi. Ularning 3 ta nuqtasini yo'q qildi. O'zi ham og'ir yaralanib, hayotdan ko'z yumdi. Inson qahramon bo'lib tug'ilmaydi, lekin qahramonlarcha halok bo'lishi mumkin. Inson xotirasi muqaddas va barhayotdir. Ayniqsa, vatan tinchligi, el yurt osoyishtaligi yo'lida xizmat qilgan va qahramonlarcha halok bo'lgan mard o'g'lonlarning yodi hech qachon unutilmaydi.